Assalomu alaykum, YouTube'imiz kuzatuvchilari. Sizlar uchun mana shunday Gidrox brendimizdan gazon косилка larimiz va hamda gazon apparatlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham zo'r. 6 oy garantiyasi bilan qilib beryapmiz. Gidrox firmamizda gazon косилка siga kelyapti turadigan bo'lsak, mana ko'ryapsizlar. Gidrox o'zi brendimiz bo'ladi, mana ko'rishlar mumkin. 100% misol отмотка li 220 bemalol ishlayveradi. 1200 оборот. Ham ko'rsatib o'tib ketaman. 250 vatt bo'ladi motorlari ham. Va bundan tashqari, akalar, Gidrox firmamizda mana shunday gazon apparatimiz o'ziga kelyapti turadigan bo'lsak, akalar, mana ko'ryapsizlar. 1 kilovatli bo'ladi motori ham. Bochka hajmiga kelyapti turadigan bo'lsa, 32 litrli bo'ladi. Komplektida mana shunday pichoqlar chiqadi, 32 li pichog'i hamda 10 metrli mana shunday kabellari chiqadi, akalar. Narxi mana shu ko'rib turganlaring 1 million 100 ming so'm qilib beryapmiz. 6 oy garantiyasi bilan. Agar shunaqangi apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Albatta, kelishilgan hollarda, akalar. Bo'ladi, aka.